Video olyapsanmi? Klapandan bo'lgan zanglamaydigan pichog'imiz, tekstilitlarni qo'yib qo'yganmiz sopiga. Bu 1,5 kilolik risoldan bo'lgan boltamiz. Qo'limdagi yettalasini uzib yuboraman. Uzib bitta like bosib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Bismillah. Mana boltamiz. Simni zang joyi chiqib qolgan. Endi 3 kilolik bo'lgan relisdan bo'lgan boltamiz. Bitta like bosib, bitta obuna bo'lib qo'ying jigar. O'zimizni qo'l mehnat arzisa. Bitta lasam. Mana bismillah. Anasim. Mana boltamiz. Boltamiz ham hech narsa qilgani yo'q. O'zbekiston bo'ylab istalgan joyga yetkazib beramiz. Dastavkalarimiz mutlaqo bepul. Kimga kerak bo'lsa, pastga nomer qoldiryapmiz, aloqaga chiqaverasizlar.